25 avgust kuni Markaziy saylov komissiyasi matbuot markazida ommaviy axborot vositalari vakillari uchun matbuot anjumani ham tashkil etildi. Unda bir qator masalalar haqida ma'lumotlar berildi va jurnalistlarning savollariga javob qaytarildi. Jumladan, xorijda tuziladigan saylov uchastkalari va ularda ovoz berish jarayonlari haqida ma'lumot berildi. Xususan, Gazeta.uz muxbiri Afg'onistondagi elchixonamizda saylov okruglarini tuzish va ovoz berish jarayonlari qanday o'tkazilishi haqida so'radi. Albatta, qo'shnimiz qo'shni davlatda Afg'onistonda vaziyat murakkabligicha qolyapti. Lekin shu narsani aytib o'tmoqchi edimki, hurmatli ommaviy axborot vositalari vakillariga, biz demak, Qobul shahrida O'zbekistonda elchixonasi va Mazori Sharifda bizning bosh konsulxonamiz bor va biz bu diplomatik vakolatxonalarimiz o'z faoliyatini davom ettiryapti. Va shundan kelib chiqqan holda albatta bu vakolatxonalarda tegishli saylov uchastkalari bo'lishi ham ko'zda tutilgan. Bundan tashqari hozirgi kunga qadar akkreditatsiyadan o'tkazilgan ommaviy axborot vositalari hamda xorijiy ommaviy axborot vositalari haqida hamda jurnalistlarning huquqlari borasida ham ma'lumot berildi. Ko'rib turibsizlar, saylovdan saylovga ko'p o'zgarish bo'lyapti. Deyarli hamma bizning tadbirimiz jonli efirda bo'ladi. Bizning matbuotdan yashirinadigan, bekitadigan masalamiz yo'q, hatto bugungi kunda ham. Va bu saylovni oxirgi kungacha bo'ladi. Hozir men buni asoslab keltirib beraman. Jami ruxsat bersanglar axborot beramiz. Bugungi kunga qadar jami bizning bir nechta qarorimiz bilan 766 nafar mahalliy hamda 48 nafar xorijiy ommaviy axborot vositalari akkreditatsiyadan o'tgan. Mana bu yerda men ko'rib turibman, ozarbayjonlik hamkasblarimiz, tojikistonlik, dunyoga mashhur BBC kompaniyasi bu yerdan mana 2 kishi bizda akkreditatsiyadan o'tgan. Reuters, The Economist jurnali, undan tashqari Sky News Buyuk Britaniyaniki, Eron ommaviy axborot vositalari, Erondan ikkita, Kazin Forum Qozog'istondan, Xabar, Kursiv gazetasi Qozog'istondan, Xitoydan Xinhua, Qirg'izistondan juda ko'p ommaviy axborot vositalari so'rashgan, Pokistondan so'rashgan, Rossiyadan juda ko'p ro'yxatda o'tishgan, mana hozir masalan bular MVGTRK, undan tashqari Interfax, Novi Vek, Rossiya Сегодня, Sputnik mana bu yerda o'tirishibdi. TAS, mana Valeriy Vasilyevich shu yerda, Shodaxon shu yerda, Ferganaru, Regnum, Amerika ovozidan, bilasizlar, mana Obuxor Imova, Eurasia Net, Amerika Qo'shma Shtatlari, Faraj gazetasi Tojikiston, Turkiyadan juda ko'p mana yarim bet turibdi, Fransiya, France Press agentligi. Bizda hech qachon bunaqa bo'lmagan, shuncha ommaviy axborot vositalari bugun saylov boshlanishiga 60 kun bo'lganda akkreditatsiyadan o'tishdi. Demak, o'sha siyosiy partiyalarni tadbirlari bo'ladi. Bundan tashqari Markaziy saylov komissiyasi, uchastka saylov komissiyasi, okrug saylov komissiyasi barchasida ishtirok etasizlar. Xususan ovoz sanashda ham. Ishtirok etib ko'rib, yana uni boshqa jihatlari bor. Faqat sizlarga o'sha Markaziy saylov komissiyasi tomonidan berilgan o'sha hujjat bo'lishi kerak, akkreditatsiya hujjat. Siz uni olyapsizlar. Shu bilan birga turli davlatlarda tuziladigan saylov uchastkalari, saylovni o'tkazish va ovoz berish jarayonlarida karantin qoidalariga rioya qilish singari masalalar haqida ham so'z yuritildi.